G'azodagi so'nggi holatlar qanday? G'azoda qanday voqealar ro'y beryapti? Yoki G'azoda urush tugadimi? Shunga o'xshash savollarga bugun javob berib o'tamiz. Bilasizlarki, so'nggi bir hafta 10 kun ichida G'azoda muhim voqealar ro'y berdi. Ulardan eng asosiylari G'azodagi urushni to'xtatilgani va undan keyingisi G'azodagi eng taniqli jurnalistlardan bo'lgan Solih al-Ja'faroviyni shahid qilinishligi va undan keyingisi minglarcha Isroil bosqinchi yahudlarni zindonlarda bo'lgan minglarcha musulmonlarni asirlikdan ozod qilinishligi. Albatta, bularni ba'zilari bizni xursand qildi, ba'zilar esa qalbimizni mahzun qildi. Birinchisi G'azodagi urush to'xtatilgani. Ha, so'zda G'azoda urush to'xtatildi. Insonlar o'z uylariga, agar qolgan bo'lsa, o'z uylariga qaytishmoqda. Lekin G'azoni 80-85% yer bilan tekis bo'lib vayrona bo'lgan. U yerda yashaydigan aholi nima qiladi? Uylariga borib hech narsa qilisha olmaydi. Majbur chodirlarda yashashga majbur bo'ladi. Chunki u yer uylarni qurib qayta tiklash uchun hali yillar kerak bo'ladi. So'zda urush to'xtatildi deb aytayotganligimiz sababi mana bugun bosqinchi yahudlar G'azzoni bombardimon qildi. Va bombardimonlar natijasida bir necha g'azzolik musulmonlar yarador bo'lgan. Ya'ni yahudlarga o'zi ishonch yo'qligini hammamiz his qilib turibmiz, bilib turibmiz. Lekin majbur u yerdagi yuz minglarcha musulmonlarni himoyasi uchun majbur sulh qilishga majbur bo'lishdi. Ya'ni urushni to'xtatishga. Ikkinchi asosiy mavzuga keladigan bo'lsak, yana yahudlarning xiyonati, yahudlarning xoinligi o'rtaga chiqdi. Ya'ni taniqli jurnalistlardan bo'lgan G'azzodagi mana 2 yildan beri urush davom etib kelayotgan urushni dunyoga ko'rsatib kelayotgan, mazlumlarning ovozi bo'lib kelayotgan taniqli jurnalistlardan biri Solih al-Ja'faroviy G'azzodagi Isroilga ishlaydigan josuslar, xoin guruhlar tarafidan o'g'irlab ketilgan va qattiq ishkanjalar bilan shahid qilindi. Hasbunallohu va ni'mal vakil. Alloh taolo birodarimizni shahidlardan, shahidlarni afzallaridan qilsin. O'sha kungacha qancha-qancha bombardimonlar ostiga kirib, qancha-qancha chodirlarda yurib, u yerdagi G'azodagi musulmonlarning ovozi bo'ldi. Ularning dardlariga sherik bo'ldi. Va qattiq bombardimon bo'ladigan bo'lsa ham, shu bombardimonlarda vayronalarni ostida qolgan musulmonlarni tasvirga olib bizga ko'rsatishlikka harakat qildi. Tinchlik bo'ldi, urush to'xtadi deganda qattiq xursand bo'lishdi. Lekin shahodati, vafot etishligi mana bu kunga yozilgan ekan, josuslar tarafidan o'g'irlab ketilib qatl qilindi. Va eng muhimi esa asirlikda chiqayotgan asirlarning ichida Solih al-Ja'faroviyni akasi bor edi. O'sha Solih al-Ja'faroviy shahid qilingan kunda akasi Isroil bosqinchi yahudlarni zindonlardan chiqib ozod bo'lgan edi. Lekin ular bir-biriga qovusha olmadi. Subhanalloh. Alloh taolo ularni jannatlarda birlashtirsin. Eng muhim xabarlardan yana bittasi shu Solih al-Ja'faroviyni shahid qilinishligi edi. Uchinchi voqeaga keladigan bo'lsak, eng muhimlardan yana bittasi minglarcha asirlarni ozod qilinishligi. Albatta, uni evaziga Hamas harakatini qo'lida bo'lgan bir necha isroillik askarlar ozod qilinib Isroilga topshirildi. Buni evaziga Isroilni, yahudlarni zindonlarda 10 yillab, 20 yillab qolayotgan, zindonlikda mahbus bo'lgan, og'ir kunlarni boshdan kechirayotgan minglarcha falastinlik musulmonlar ozod qilinyapti. Allohga hamd bo'lsin. Alloh taolo mana bu G'azodagi ahlimizga ofiyat bersin. Ularni boshidagi mana bu og'ir kunlarni ketkazsin. Va videolarni ko'ryapmiz, mahbuslar juda xursand. Ba'zilar farzandi yosh bo'lgan vaqtda qamalgan va mana 10 yillarcha qamoqda o'tirib chiqqan, farzandlari kattaygan. Hattoki ba'zilarni yaqinlari, farzandlari G'azodagi bombardimonlar sababli shahid bo'lishib, ulardan ayrilgan. Lekin Allohga hamd aytamizki, bosqinchi yahudlarni zindonlarda bo'lgan ko'plab musulmonlar ozod qilinyapti, ozod bo'lyapti. Biz musulmonlarni ham mana bularga yordamlarimizni davom etishligimiz kerak. Chunki ularni hamma taraflama og'ir qiyinchiliklar bilan o'rab olingan. Chunki uylari vayron bo'lgan, yeyishlik uchun bir taomlari yo'q yoki toza ichimlik suvlariga ehtiyoji bor. Mana qish kelyapti. Qishni sovuq kunlarida, yomg'irli kunlarda, sovuq kunlarda chodirlarda yashash juda ham qiyin holat bo'ladi. Shu sababli befarq bo'lmanglar. Bizlar ham Muraqablar xayriya fondi o'laroq G'azzodagi mazlum qardoshlarimizga, birodarlarimizga yordamlarimiz davom etadi va ko'rib turganlaringizdek, ushbu videoda G'azzodagi urushlar sababli, bosqinchi yahudlarni bombardimonlari sababli yarador bo'lgan, samolyot bombardimonlarida yoki og'ir qurollarni bombardimonlarida yarador bo'lib, kasalxonalarda qolayotgan yarador mazlumlarga bizlar ham ehsonkor aka-uka, opa singillarimizni ehsonlarini ulashtirdik. Alloh taolo ehson qilayotgan mana bunday mazlumlarni, ehtiyojmandlarni, mana bunday yaradorlarni xursand qilayotgan aka-uka, opa singillarimizdan rozi bo'lsin. Alloh taolo ushbu amallari sababli ularni Firdavs va Naim jannatlari bilan mukofotlasin. Albatta, hozirda G'azzoni bir necha qismlarida yordamlarimiz davom etyapti. Ulardan ba'zilari issiq taomlar tarqatishlik, toza ichim suvlar tarqatishlik yoki yordam paketlari tayyorlab tarqatishlik va shuningdek kasalxonada qolayotgan yosh chaqaloqlarga quruq sutlar tarqatishlik yoki yaradorlarga naqd pullar tarqatishlik. Undan tashqari yana Qur'on yod olayotgan qori va qoriya qizlar uchun naqd pullar tarqatyapmiz va undan tashqari yana yetimlar bor. Qancha-qancha otasidan yoki onasidan ayrilgan yosh go'daklar, yosh bolalar, yosh qizchalar uchun kafolat o'laroq shu ehson mablag'larni yetkazib beryapmiz. Alloh taolo sizlardan va bizlardan qabul qilsin. Agar sizlar ham G'azodagi mana shunday faqirlarga, muhtojlarga yoki bir yetimni kafolatiga o'z hissanglarni qo'shishni istasanglar, bizni aloqa manzillarimizga chiqishinglar mumkin. Urush tugadi degani u yerdagi hamma dardlar ketdi, qiyinchiliklar ketdi degani emas. Befarq bo'lmanglar. Chunki eng og'ir kunlar mana endi boshlanyapti G'azzoda. Chunki avval ularni bir sharoiti, imkoniyati bor edi. Endi esa uylari ham vayron bo'lgan, qaytadan tiklash uchun imkoniyati, mablag'lari ham yo'q. Bizlar imkon qadar qo'limizdan kelgancha ularga yordamlarni ulashtirib, imkon qadar ularni tezroq oyoqqa turish uchun harakat qilib qolaylik. Alloh taolo sizlardan va bizlardan qabul qilsin. Alloh taolo G'azzodagi ahlimizga ofiyat, najot va nusrat bersin inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.